Hammaga salom. Ingliz tili grammatikasini o'rganishda davom etamiz. Bugun sizlar bilan What is this? What is this? degan savolga qanday javob berishni o'rganamiz. Demak, bugun darsimizda bu nima, u nima, bular hamda ular nima degan savol berishni ham, ularga javob berishni ham o'rganamiz. Tayyor bo'lsangiz, boshlaymiz. Let's go. Demak, what is this degan savol sizga berilganda, siz o'ylab o'tirishga hojat yo'q. Chunki bu nima degani. What is this? Bu nima? What is this? Masalan, what is this? Bu nima? Siz javob berishingiz mumkin. This is a cat. This is a cat. Bu mushuk. Ya'ni yaqinida turib ko'rsatmoqda. Bu nima? What is this? This is a cat. Bu mushuk. Yoningizda turibdi chunki u mushuk, shuning uchun siz this dan foydalanasiz. Keyingisi what is this? Yonida turgan narsani ko'rsatib what is this demoqda. Siz esa this is a pencil. Bu qalam. Keyingisi what are these? What are these? Ya'ni this ni biz birlikda ishlatgan bo'lsak, this ni esa ko'p narsalarni ko'rsatishda foydalanamiz. E'tibor bering. Yoningizda, yaqiningizda turgan narsaga nisbatan ishlata olasiz. What are these? Bular nima? These are books. These are books. Bular kitoblar. Keyingisi what are these? What are these? Bular nima? These are oranges. These are oranges. Keyingisi what is that? Endi siz that dan foydalanyapsiz. Bu nima emas, u nima? Ya'ni biron narsa sizdan juda ham uzoqlikda turibdi yoki qanchadir masofa uzoqlikda turibdi. Siz what is that? U nima deysiz. Javob tariqasida esa that is mountain. That is mountain. U tog'. Ya'ni sizdan uzoqda turgan tog'ni ko'rsatib that is mountain. U anavi tog' deyishingiz mumkin. Keyingisi what is that? What is that? U nima? That is chair. That is chair. Uzoqda turgan stulni ko'rsatib that is chair. Keyingisi what are those? What are those? Ular nima? Ya'ni siz those ni ko'p likdagi narsalarga ishlata olasiz. Ya'ni those are pictures. Rasmlar sizdan uzoqda turibdi va siz ularni ko'rsatib, ular rasmlar deysiz. What are those? Those are pictures. Ushbu video darslik orqali o'rganganlaringizni bilmingizni mustahkamlash maqsadida linguaway.uz saytiga kiring, ro'yxatdan o'ting hamda har bir mavzuga doir keltirilgan grammatik mashqlar, topshiriqlar hamda qiziqarli o'yinlar orqali o'rganganlaringizni mustahkamlang. Linguaway saytining linki esa video ostida keltirilgan. Keyingi video darsliklarda ko'rishguncha xayr.